Yurtimizdagi muhim sanalarga bag'ishlab an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan yangi nafas ommaviy yugurish tadbirlari mamlakatimizda jismoniy tarbiya va ommaviy sportni rivojiga qaratilgan keng ko'lamli davlat dasturi ijrosi bo'lib, Vazirlar Mahkamasining 2019-2023 yillarda jismoniy tarbiya va ommaviy sportni rivojlantirish konsepsiyasi to'g'risidagi qarori doirasida aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etilishining yorqin misollaridandir. Maqsadli davlat dasturi yordamida mamlakatimiz aholisining e'tibori bosqichma-bosqich o'z salomatligini mustahkamlashga va hayoti sifatini oshirish masalalariga qaratilmoqda. Shu jumladan 19 noyabr kuni mamlakatimizning 16 shahrida O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan kuni munosabati bilan yangi nafas navbatdagi ommaviy yurish tadbirlari o'tkaziladi. Dasturga ko'ra faxrimiz va g'ururimiz bo'lgan bayrog'imiz Andijon, Namangan, Farg'ona, Nurafshon, Guliston, Jizzax, Samarqand, Termiz, Navoiy, Qorovulbozor, Qarshi, G'uzor, Xiva, Nukus va Toshkent shaharlari markaziy ko'chalari orqali olib o'tiladi. Barcha shaharlarda yangi nafas ommaviy yugurish poygalari bir vaqtning o'zida ertalabki soat 8:00 da boshlanadi. An'anaga ko'ra barcha shaharlarda masofa bir xil 3 kilometr bo'ladi. Faqat Toshkent shahrida 3 kilometrdan tashqari 10 kilometr masofaga ham musobaqalar o'tkaziladi. Yaqinlashib kelayotgan ommaviy sport festivali haqida hozirgi lavhamiz. Muhim davlat saralarini nishonlashga bag'ishlangan sport tadbirlarini o'tkazish keyingi yillarda yaxshi an'anaga aylandi. Sportchilarimiz xalqaro musobaqalarda ishtirok etib, yurtimiz bayrog'ini yuqorilarga ko'tarishmoqda va bayroq qabul qilingan sanada bundan keng ko'lamli sport musobaqalari tashkil etilayotgani ramziy ma'noga ega. Sport yosh mamlakatimiz yosh avlodi hayotining ajralmas qismiga aylandi. Sport yutuqlari vatanparvarlik ruhini mustahkamlashga xizmat qiladi. Respublika bayrog'i esa milliy birlik ramzi bo'lib xizmat qiladi. Oradan 32 yil o'tib, mamlakatimizda o'tkazilayotgan har bir voqea O'zbekistonning turli sohalarida, jumladan katta va ommaviy sportlarda erishilayotgan yutuqlarda ishonch yo'lini ko'rsatib, davlat bayrog'ining ko'tarilishi bilan hamroh bo'lmoqda. Yangi nafas loyihasi esa chinakam ommabop harakatga aylanib, yosh avlodni, shuningdek, keksalarni ham e'tiborini tortmoqda. Yangi nafas ijtimoiy harakati aholi salomatligini mustahkamlash va sog'lom turmush tarzini rag'batlantirishga qaratilgan. Musobaqa Yengil atletika federatsiyasi ishtirokida 2019 yildan buyon o'tkazib kelinmoqda. Loyiha doirasida respublikamiz bo'ylab xayriya poygalari va marafonlari, sport tadbirlari tashkil etilmoqda. Avvalgi yillar bilan taqqoslaydigan bo'lsak, mazkur tadbirlardan kutilayotgan natijani juda yaxshi deb e'tirof etsa bo'ladi. Chunki avvalgi davrlarda Yengil atletika federatsiyasini binosida, Yengil atletika federatsiyasini sport majmuasida yuguruvchilar soni faqat sportchilarni o'zini ko'rardik. Hozirgi kunda agar ko'radigan bo'lsak, stadionimiz liq to'la odam bilan kunni vaqtiga qaramaysiz, ertalabdan boshlab kechqurungacha bir kunda federatsiya binosiga, federatsiya sport majmuasiga qariyb 500 ga yaqin sportchi, ya'ni ixlosmand yugurishga ishtiyoqi bor insonlar kelib shug'ullanib ketmoqda va ishtirokchilarni, ya'ni tadbirga kelishdan ham ko'rsangiz bo'ladi. Avvallari ishtirokchilar soni viloyatlarda ham 1000, 1500 bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda viloyatlarning o'zida 5000, 10000gacha chiqyapti. Biz taqdirlash marosimlarida, shuni ham avvalgi tadbirlarda agar o'zingiz ham kuzatgan bo'lsangiz, yosh katta insonlar, 70 yoshdan oshganlar, 75, 80 yoshga borgan yugurish ixlosmandlari, qariyalar ham ishtirok etmoqchi. Bu o'z-o'zidan federatsiya oldiga qo'ygan bir maqsadga erishishi asosiy desam bo'ladi va bundan tashqari Yengil atletika federatsiyasi Osiyo o'yinlarida erishayotgan natijalarda ham bu tadbirlarni natijasini ko'rsangiz bo'ladi. Keng ko'lamli sport bayramiga respublikaning 16 shahri jalb etiladi. Har bir joyda sport musobaqasi bir vatanda, bir vaqtda, bir masofaga, bir maqsadda birga yuguramiz shiori ostida o'tadi. Poytaxtimizda start va marra zonasi Humo Arena muz saroyi oldidagi maydonda joylashadi. Qurolli kuchlar akademiyasi kursantlarining 40 metr uzunlikdagi O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i bilan musobaqa yo'nalishi bo'ylab yugurishi o'tgan yilgi tadbirning eng yorqin daqiqalaridan biri bo'ldi. Loyiha tashkilotchilari bu safar qanday qiziqarli dastur bilan chiqishadi va poyga rejissyorlari hozirda nimalar ustida ishlashmoqda?
каждый раз для того, чтобы привлечь огромное внимание к спорту, чтобы привлечь нашу молодежь. Har doim yoshlardan muxlislardan umuman olganda barchani sog'lom turmush tarziga jalb etish maqsadida yangi g'oyalarni o'ylaymiz. Bu safar ham syurprizlar bo'lishi aniq, qiziqarli arka bo'ladi. Hammani ushbu sport tadbiriga taklif etamiz. Ochilish shuningdek taqdirlash marosimlari muxlislar hamda ishtirokchilar yodda qolishi uchun yanada yorqinroq qilishga harakat qilmoqdamiz. Ob-havo ham yaxshi bo'ladi deb umid qilib qolamiz. Yana shuni ta'kidlash lozimki, ushbu sport musobaqasi O'zbekiston Respublikasi bayrog'i qabul qilingan kun bilan bog'liq bo'lgani sababli ochilish marosimida aynan bayrog'imizga urg'u beriladi. Bu hozircha sir, chunki bu tadbir ham hammaning yodida qolishi kerak. Bundan tashqari tashrif buyurganlar uchun Humo Arena atrofidagi interaktiv hududlarda ham o'zgacha muhit yaratiladi. Albatta, biz bu safar ham ishtirokchilar bilan xilpirab turgan bayroqni yaratishga harakat qilamiz. Lekin shu bilan birga boshqa yangiliklar ham bor. Hattoki tadbirga tashrif buyurganlar yuzlariga vatanimiz bayrog'ini tushirishlari, ya'ni face cream qilishlari mumkin bo'ladi va fotosuratlar uchun alohida interaktiv hududlar yaratiladi. O'ylaymanki, marafonda ishtirok etgan har bir inson uchun ushbu kun uzoq vaqt yodda qoladi. Chunki ushbu sanada har birimiz vatanparvarlik ruhida bayrog'imiz qabul qilingan kunni shodiyona bilan qarshi olamiz. Bu kabi sport tadbirlarini tashkil etish an'anaga aylandi. Bundan men juda mamnunman. Tashkilotchilar bilan hamkorlikda yangi g'oyalar ustida ishlashga doimo tayyormiz. Chunki jamoamiz juda ahil va yil davomida bir qancha sport tadbirlarini tashkil etib kelmoqdamiz. Fursatdan foydalanib ularga minnatdorchilik bildiraman. Barchangizni respublikamiz bo'ylab tashkil etiladigan katta sport musobaqasiga taklif etaman. Bu harakatni davlatimiz bayrog'ining yagona bayramiga sizlar bilan birgalikda aylantiraylik. Davlat bayrog'imiz qabul qilingan tantanali kunni nishonlashga boshqa mamlakatlardan tashrif buyurgan sportchilar va yuguruvchilar ham qo'shilishlari mumkin bo'ladi. Ta'kidlash joizki, O'zbekiston yengil atletika federatsiyasi tashabbusi bilan 2023-yilda Yangi Nafas xalqaro maqomga ega bo'lib, musobaqaga Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston va boshqa davlatdan sportchilar va yugurish klublari ishtirokchilari taklif etilgan. O'tgan yilga nisbatan solishtiradigan bo'lsak, ozgina o'zgarishlar bor. Birinchi navbatda sovrinlar bo'yicha. Bize fakat 1-2-3 ayollarını, erkeklerini mükafatlardık. Bu sefer yaş tayfalarını kırdık. 35 yaş geçeyin bo'ladi va 55 yoshgacha bo'ladi, 55dan yosh kattaroqlar bo'ladi. Teng huquqli bo'ladi. Bu nuqtai nazardan erkaklar alohida, ayollar alohida. Undan tashqari harbiylarning orasida erkaklarning, ayollarning toifasi bor, nominatsiyasi bor. Undan tashqari harbiy oliy bilim yurtlarining talabalari ham yugurishadi. O'tda ham ayollar, erkaklar 1-2, 1-2, 3 o'rinlar bor. Eslatib o'tamiz, Yangi Nafas marafoni Xalqaro yengil atletika federatsiyasi World Athletics assotsiatsiyasining amaldagi qoidalarga muvofiq o'tkaziladi. Tashkilotchilar imkoniyati cheklangan yuguruvchilar uchun marshrut xavfsizligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratadi. Aynan ular ushbu loyihaning faol ishtirokchilari hisoblanadi. Tashkilotchilar ta'kidlaganidek, bayroq kunini sport yugurish muhitida nishonlash hamjihatlik, do'stlik kayfiyatini yaratadi va unda yosh cheklovlaridan qat'iy nazar, hatto butun oilalar ishtirok etadi. Bolalar uchun 9 yoshdan qatnashish tavsiya etiladi. Toshkent shahridagi marafon ishtirokchilari uchun iTicket.uz saytida pullik ro'yxatdan o'tish yo'lga qo'yilgan. 25-oktyabrdan biz iTicket'da ro'yxatdan olish boshlangan. To 16-noyabrgacha ro'yxat olinadi. 16-17 noyabr kunlari, 18-noyabr kuni ham biz shu yerda ro'yxatdan o'tganligi formani tarqatamiz. Hammani shu musobaqaga taklif qilamiz. Sabab yugurishdan yaxshisi yo'q sog'liq uchun. Agar kimdir yugurishdan tortinib o'tgan bo'lsa, yurish bo'ladi. Bemalol yurib chiqsa ham bo'ladi. O'zingizlar bilasizlar, bizda yosh katta skandinavcha yurish havaskorlar juda ko'p kelishadi. Ular bilan birga yurib chiqsa bo'ladi. Yana tadbirimiz doirasida konsert bo'ladi. Nihoyatda o'ylashi bo'yicha qiziqarli va mavzuli vaqt o'tkazsa bo'ladi oila a'zolari bilan. O'tayotgan haftada O'zbekiston yengil atletika federatsiyasida matbuot anjumani o'tkazilgan bo'lib, unda ommaviy yugurish musobaqasiga tayyorgarlik ko'rish masalalari muhokama qilindi. Asosiy e'tibor barcha hududlarda ommaviy yugurish musobaqasini o'tkazishni tashkiliy masalalariga qaratildi.
mazkur tadbirda yurtimizda 7 yoshdan 70 yoshga bo'lgan 100 mingdan ortiq ishtirokchilarni ishtirok etishi rejalashtirilmoqda, taxmin qilinmoqda. 16 ta shahrida bir vaqtda bo'ladi, bo'lib o'tadi. Tadbirdan asosiy maqsad yurtimizni ommaviy yugurish tadbirlariga jalb qilish. Avvalgi tadbirga qaraganda ishtirokchilar sonining keskin ortishi, aholida sog'lom turmush tarziga bo'lgan ishtiyoqini tug'dirishi, ya'ni tug'ilishi bilan keskin farq qilmoqda va avvalgi tadbirlarda tashkiliy qo'mita tomonidan ishtirokchilarni taklif qilgan bo'lsak, hozirgi kunda ishtirok etib, o'zini shaxsiy ko'rsatishlarini yaxshilab, davomiy ishtirok etish an'anasiga o'tmoqda va bunaqa tadbirlarni bu ikkinchi martasi emas, bunaqa tadbirlar yildan yilga ko'paytirib, 50 yakuniga yurtimizning konstitutsiya qabul qilingan kunligiga bag'ishlangan yana bitta marafon o'tkazish niyatimiz bor va tashkiliy qo'mita bu tadbirlarni ko'tarinki ruhda o'tkazish bo'yicha Yengil atletik federatsiyasi qoshida tuzilgan tashkiliy qo'mita doimiy ish faoliyatini olib bormoqda va mana hozirgina yurtimizda 16 ta shahrida tashkil etilgan ya'ni shtab bilan ya'ni bevosita ularni ish faoliyatini bir gaplashib olindi. Masalalar, tashkiliy masalalarni nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Uni ssenariysi, ishtirokchilar soni, ishtirokchilarni har tomonlama tadbirdan ko'tarinki ruhda, qoniqqan holatda o'zini o'ziga bo'lgan ishonchi orttirgan holatda o'tkazishi choralarini ko'rmoqdamiz. G'olib va sovrindorlar tadbir ishtirokchilari tomonidan qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanadi. 10 kilometr va 3 kilometrga yugurishda marraga yetib borgan barcha ishtirokchilarga medallar taqdim etiladi. 10 kilometrlik poygalarda qatnashgan sportchi va havaskorlar 1 soat 20 daqiqada masofani bosib o'tishlari shart. Xalqaro ommaviy yugurish musobaqasining translyatsiyasi Sport telekanali orqali namoyish etiladi. Yurtimizda 7 yoshdan 70 yoshga bo'lgan aholisini, yoshlar, qariyalar yugurish ixlosmandlarini, undan tashqari yakshanba kuni ertalab chiqib, toza havoda odamlarni ko'rib, ko'tarinki ruhda bir ikkita uchta yaxshi qo'shiq eshitib, o'zini kayfiyatini ko'tarish uchun hammani 19 noyabr kuni Humo Arena oldiga, Toshkent shahriga va undan tashqari yurtimizning 15 ta shahriga markazlariga taklif qilib qolaman. Bayroq biz uchun juda qadrli hisoblanadi, ayniqsa chet davlatlarda yurtimiz bayrog'ini baland ko'tarib, madhiyamizni yangratish bu sportchi uchun eng katta yutuq hisoblanadi. 19 noyabr kuni marafonda hammani taklif qilaman, kutaman.